kitob har qachon har qayerda ham qadrlangan va uning inson kamolidagi o'rni beqiyos. Bugun biz Janubiy Koreyaning o'ziga xos bo'lgan kutubxonalaridan biriga tashrif buyurdik. Starfield kutubxonasi 2017-yil 31-mayda ochilgan. U Koex markaziy mehmonxonasining o'rtasida joylashgan bo'lib, mehmonlarga mukammal o'qish joyini taklif etadi. Ikki qavatli kutubxonada 13 metr balandlikdagi kitob javonlari va kitob o'qishga moslangan yumshoq chiroqlar hamda noutbukka ega bo'lganlar uchun elektr vilkalar o'rnatilgan har xil stollar mavjud. Kutubxona 50 mingdan ziyod badiiy adabiyotlar, iqtisodiy, siyosiy, amaliy san'at hamda boshqa qiziqishlarga bag'ishlangan kitoblar to'plamlarini taqdim etadi. Shuningdek 400 dan ortiq turdagi jurnallar hamda planshet kompyuterlari bilan o'qish mumkin bo'lgan eng yangi jurnallar va elektron kitoblarni ham shu yerdan topish mumkin. Mana bu yerda esa kitob sevarlar uchun o'quv zallari tashkillangan. Albatta, bu yer odamlar bilan gavjum va biroz shovqin. Ammo bu Janubiy Koreya yoshlari uchun odatiy holga aylangan. Kutubxona mehmonlarga madaniy ilhom bag'ishlashi mumkin bo'lgan har xil mavzulardagi turli tadbirlarni ham taklif etadi. Ular asosan yangi kitob taqdimoti, yozuvchi va shoirlar bilan uchrashuvlar yoki teatr aktyorlari bilan suhbatlar bo'ladi. Joy shuningdek musiqiy konsertlar, maxsus ma'ruzalar va kitob konsertlari uchun ishlatiladi. Jazz, pianino, baraban, orkestr va saksofon uyg'unligi bilan xona ham o'ziga xos romantik jozibasini taqdim etadi. Bu kun Mavlonbek To'lanboyev, Janubiy Koreya.